Sizga baxt tilardim, lekin baxtlisiz. Bundan ortig'iga siz ham haqlisiz. Sizga do'stlardan, do'stlaringiz ko'p. Har kuni o'ylaydi o'zidan-da ko'p. Boylik tilardimu, judayam boysiz. Yaxshi insonlarga siz erkatoysiz. Omad tilardimu, u ham sizda bor. Qarang, sizni sevgan qancha inson bor. Quvonch tilardimu, o'zi shodonsiz. Beozor, beg'ubor, yaxshi insonsiz. Sog'lik tilardimu, o'zi sog'lomsiz. Yuragi pokiza, toza insonsiz. Chiroy tilardimu, juda go'zalsiz. Menga mingta do'stdan bir siz afzalsiz. Yana nimalarni tilasam ekan? Go'zal to'y, cheksiz baxt tilasam ekan.